auditoriyani bir daqiqa ichida e'tiborni jalb qilishga yordam beradigan metod. Qiziqmi? Oddiygina 3 4 5 6 7 deb nomlanadigan metodni o'ziga xosligi nimada? Darsingiz boshlandi va o'quvchilaringizni ko'ryapsiz, hali diqqatini jalb qilishga qiynalayapsiz. Hammani diqqati tarqoq va sizga e'tibor qaratishmayapti. Mana shu vaziyatda sizga qo'l keladigan metod. Doskaga bor yo'g'i 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta katakli qog'ozni tashlang, chizing, yozing yoki taqdimotda ko'rsating va kechagi darsda biz siz bilan o'tgan so'zlarni yodga oling. 3 ta harfli, 4 ta harfli, 5, 6, 7 ta harfli so'zni toping va darhol daftaringizga yozing. Qani ko'ramiz. Kechagi dars kimni yodida ko'proq qolgan, kimni xotirasi zo'r ekan degan topshiriqni bering. Ishoning, o'quvchilaringiz, tinglovchilaringiz daftarni titkilashni, kitobni, darslikni titkilashni, qolaversa xotirani titkilashni boshlashadi va 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta harfli so'zlarni topadi. Ishoning, so'zni to'g'ri yoza olish, so'zga e'tiborni qaratish, kalit so'zlarni yodida qoldirish uchun bu usul sizni darsingizda juda katta yordam beradi. Va eng qaymog'i nimada? Bir daqiqa ichida o'quvchilaringizni diqqatini jalb qilasiz va ularni qiziqishi orqali foydalangan holda darsni mazmunini, nazariy ma'lumotini o'tib olishga zamin tayyorlab olasiz. O'ylaymanki, bu metod oddiygina metod sizga ma'qul bo'ldi. Darhol darslaringizda qo'llang. Ishoning, o'quvchilaringizni, talabalaringizni ko'zini yonishini tasavvur qiling va buni mazasini tuyishni sizlarga tilab qolaman.